Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha do'stlarga. E'tiboringiz markazida 12-kanal. So'nggi 10 yillik vaqt ichida xalqaro shaxmat taxtasi ustida yangi, qudratli va kuchli o'yinchi paydo bo'ldi. Bu qayta tiklangan Turkiya imperiyasi. Yaqindagina Rajab Toyyib Erdo'g'on jahon hamjamiyatini o'ta oshkora bayonot bilan hayratda qoldirdi. Turklar shimolda Boltiq davlatlaridan tortib, sharqda Xitoyga qadar bo'lgan yerlarda o'z izlarini qoldirishgan, dedi u. Bizga bu yerlarda nimani qidirib yuribsizlar deb savol berishadi. Aslida nima uchun bu yerlarda uzoq vaqt ko'rinmay ketdinglar, deb so'rash o'rinli bo'ladi, dedi Erdo'g'on. Erdo'g'onning bu gaplari bo'lmagan holatda ham bugungi kunda hech bir davlat Turkiya Usmoniylar imperiyasini qayta tiklash jarayonini boshlaganiga shubha qilmay qo'ygan. Bu imperiya Ivan Grozniy davrlarida dunyodagi eng kuchli dirjava edi. Bugungi kunga kelib Anqaraning qurolli kuchlari Suriya shimoliga o'rnashib oldi. Shuningdek, Liviya chegaralarida ham faol harakat qilmoqda. Yangi Usmoniylar imperiyasining tiklanishidagi muhim qadamlardan biri Turk qo'shinlarining yaqindagina Armaniston va Ozarbayjon o'rtasida kelib chiqqan Qorabog' mojarosidagi ishtiroki bo'ldi. Baku tomonidan urushga kirgan Turkiya Ozarbayjonning ushbu qisqa muddatli urushda g'alaba qozonishi uchun ko'mak berdi. Jangdagi g'alabani ko'p jihatdan Anqara tomonidan taqdim etilgan zamonaviy qurollar ta'minlab bergani rost. Harbiy analitiklarning aytishlaricha, Qorabog' urushidagi asosiy ustunlikni Turkiyaning Bayraktar TB2 bespilotniklari berdi. Armanlar tomonida unga qarshi ish beruvchi biror vosita topilmadi. Ammo Bayraktar zamonaviy Turkiya tomonidan yaratilgan va ishlab chiqarilayotgan qurollarning kichik bir qismigina xolos. Biz bugungi videorolikda Turkiyaga avvalgi nufuzni qaytarib bera oluvchi zamonaviy qurollar va ishlanmalar haqida so'z yuritamiz. Anqara havo mudofaa tizimlari bilan bir qatorda Avramsga chap beradigan tanklar, uchar pulemyotlar, hattoki Relsotronga ega. Ko'ramiz, baho beramiz va albatta kanalga obuna bo'lish haqida unutmaymiz. Zamonaviy Turkiya harbiy sanoat kompleksining faxri uchar bespilotniklar hisoblanadi. Taniqli Bayraktar apparatlari haqida biroz keyinroq so'zlaymiz. Undan avval esa bundan bir yil oldin ommaga namoyish qilingan yangi namuna og'ir zarbaviy bespilotnik Baykar Akinji haqida so'zlash o'rinli bo'ladi. Akinji bir qarashda to'liqonli samolyotdan ortda qolishmaydi. Uning og'irligi 4,5 tonnaga teng. Bundan 1,5 tonnasini bombalar, qanotli raketalar, lazerli kuzatuv imkoniyatiga ega o'q-dorilar tashkil qiladi. Aytganday, o'q-dorilar ham turklar tomonidan ishlab chiqarilgan. Bombardimonchi bespilotnik 12 kilometrlik balandlikka ko'tarilishi va soatiga 500 km tezlik bilan parvoz qilishi mumkin. Bakalardagi yoqilg'i 24 soatlik parvoz uchun 7 bor tadi. Shu tariqa Baykar Akinji Antarktidadan boshqa dunyoning istalgan nuqtasiga uchib borishi va halokatli zarba berishi mumkin ekan. Bunday hayratlanarli harakatni ta'minlovchi qurilmalar AE-450C turbovint dvigatellari bo'lib, ular Ukrainaning Zaporojyedagi Motor Sich zavodi tomonidan ishlab chiqariladi. Avvallari bu zavodda Rossiya vertolyotlari uchun motorlar ishlab chiqarilgan, ammo Rossiya va Ukraina o'rtasidagi munosabatlar yomonlashgach, korxona mahsulotlari Turkiyaga yo'l ola boshladi. Bugungi kunda Baykar Akinji dunyodagi eng yaxshi og'ir bespilotnik hisoblanadi. Amerikaning ilg'or qurilmalaridan biri bo'lgan RQ-4B modifikatsiyali Global Hawk bespilotnigi ham yuk ko'tarish imkoniyati bo'yicha Baykardan ortda qoladi. Ustiga ustak, uning o'z og'irligi 1,5 martaga kattaroq. Rossiyaning Ohotnik qurilmasi Baykardan ko'ra ko'proq harbiy yuk tashishi mumkin, ammo ushbu dronning harakatlanish masofasi ko'rsatkichlari Baykar ko'rsatkichlaridan anchagina kam. Balki navbatdagi ma'lumot sizni yoqib ishlashga majbur qilib qo'yar. 2020-yilning yoz faslida Erdo'g'on o'z divanidan turmagan holatda Rossiyaning Qora dengiz flotini yo'q qilish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Erdo'g'on buning uchun harbiy kemalarni ishga tushirishi, ularni jangga kirish uchun Sevastopolga qarab yo'naltirishi shart emas. Bor yo'g'i, yarim yil avval Turkiyaning yangi kemalarga qarshi raketasi Atmaka'ning sinov jarayonlari o'z yakuniga yetdi. Uning maksimal parvoz uzoqligi 360 km'ni tashkil qiladi. Eslatib o'tamiz, Balavkala hamda Anatoliya qirg'og'idagi
Krempe burni orasidagi masofa atigi 280 kilometrni tashkil qiladi. Atmakani yaratish va amalda sinab ko'rish ishlari uchun 10 yil vaqt sarf etildi. Oqibatda Turkiya Rossiyaning mashhur Bal raketasiga o'xshash analogini qo'lga kiritdi. Bu qurilma Qrimdan Bosforga kelish imkoniyatiga ega edi. Atmakaning o'ziga xosliklari bugungi kunga qadar sir saqlab kelinmoqda, ammo uning balga nisbatan texnologik jihatdan ilg'or ekanligini aniq aytish mumkin. Zotan bu namuna ikki tomonlamali ma'lumot uzatish tizimiga ega. Ushbu tizim nishonni kuzatuvchi askarga faqatgina raketaning o'zi, mustaqil kuzatuv va yo'ldoshli navigatsiyaga ishonib qolmasdan parvoz kamchiliklarini to'g'irlab turishga imkon beradi. Turkiya ayni vaqtda ko'plab harbiy qurilmalar va kemalarni Atmaka bilan qurollantirishni reja qilgan. Zamonaviy raketalar asta-sekinlik bilan Amerikaning nisbatan eskirib qolgan Garpun raketalari o'rnini egallaydi. Bugungi kunda Turkiya fregatlari hamda esminetslarning deyarli barchasiga Amerika qurilmalari o'rnatilgan. Derjava kuchli tanklarsiz mavjud bo'lishi mumkinmi? Turkiya buni allaqachon tushunib bo'lgan va 2000-yilda og'ir mashina ishlanmalarini boshlashga qaror qilgan. Mazkur yo'nalishdagi harakatlar Suriya kampaniyasi vaqtida ham faollashdi. O'sha vaqtlarda Turkiya tomonidan Germaniyaning Leopard tanklari jangga kirgan. Ammo haqiqiy jang sharoitida Leopardlar gugurt qutisi kabi yongan, turk tankchilari ularni qog'ozdan yasalgan deya kinoya qilishgan. Bunga javoban Erdo'g'on aynan o'z mamlakatiga tegishli bo'lgan tank 6 oyni ishlab chiqarishga buyruq berdi. U xususiyatlari jihatidan Abrams hamda T-90 bilan istalgancha bellasha oladi. 2020 yil oxirlarida mehnatlar o'z samarasini berdi. Turkiya og'ir tankining 4ta ilk namunasini tayyor holatga keltirdi. 6 oy quvvati 1500 ot kuchiga teng dvigatel, 120 mm kalibrli top, 2ta pulemyot, jumladan Zenit pulemyoti va dinamik himoyaga ega. Shu tariqa turk tankining xususiyatlari derjavalarning armiyasi tarkibida xizmat qilayotgan mashinalar bilan tenglashdi. To'g'ri, 6 oy ilg'or namunalardan o'zib keta olmadi, ammo ular bilan tenglasha oldi. Shuning o'zi ham katta yutuq. Bu yangilik Turkiyani, bu kabi kuchli mashinalarni mustaqil ravishda ishlab chiqaruvchi sanoqli mamlakatlar bilan bir qatorga qo'ydi. Kelgusi 10 yillik vaqt ichida Turkiya qurolli kuchlari mingdan ortiq 6 oyni qo'lga kiritishi reja qilingan. Shuningdek, bir necha yuzta namuna uchun Qatar hamda boshqa arab mamlakatlaridan buyurtmalar kelib tushgan. Turkiyaning Derjavalar Ligasiga kirishi uchun yo'l ochib bergan yana bir ishlanma zamonaviy o'ziyurar artilleriya qurilmasi Fertina bo'ldi. Harbiy supertexnikaning birinchi uch namunasi Turkiya qo'shinlariga 2021 yilning boshida topshiriladi. Qurilma 40 kilometrlik masofadan turib 155 mm kalibrli snaryadlar yordamida o't ochishi mumkin. Bu Turkiya uchun juda katta yutuq. Ustiga ustak bu kabi qurilmalarni ishlab chiqara oladigan mamlakatlarni barmoq bilan sanash mumkin xolos. Fertina uzoqqa otish qobiliyati bilan bir qatorda o't ochishni boshqaruvchi ultrazamonaviy tizimlar bilan jihozlangan. Kuzatuv uchun yo'ldoshli navigatsiya tizimi, televizion uskunalar hamda teplovizordan foydalaniladi. Turk muhandislarining faxriga aylangan yana bir predmet o'q yomg'iri rejimidir. Bunda gaubitsa atigi 15 soniya ichida 3 marta o't ochadi. Odatiy rejimda to'p daqiqasiga 6 marta o't ochishi mumkin. Bu Rossiya va Amerikaning o'ziyurar artilleriya qurilmalari bilan solishtirganda juda ajoyib ko'rsatkich. O't otish masofaning katta ekanligi mexanizatsiyalashgan quvvatlanish tizimi asosida ta'minlanadi. U Turkiyaning Asilhan firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Shu tariqa Turkiya ham xuddi Rossiya kabi qurollar ishlab chiqarish jarayonida importdan asta-sekin voz kechib bormoqda. Turkiya harbiy sanoat kompleksining faxri Bayraktar TB2 bespilotnik apparatlari sanaladi. Ularni yangi qurollar sirasiga kiritish noo'rin, sababi dronlar 5 yildan beri ishlab chiqarilmoqda. Bespilotniklar katta samaradorlikka ega, kichik o'lchami sababli esa uni dunyodagi eng yaxshi ZRK-lari ham, kichik himoya radiusiga ega Panzer S1 ham payqay olmaydi. Bu Rossiya harbiy sanoat kompleksi uchun sharmandali holat. Aynan shunday vaziyat Qorabog'dagi mojaro vaqtida ham kuzatilgani rost. Oqibatda Armaniston armiyasi
Bayraktar zarbalariga qarshi himoya chorasini topolmay qoldi. Bu esa Ozarbayjonning g'alabasini ta'minlab berdi. Tutqich bermas dronning og'irligi 650 kg tashkil qiladi. Uning 150 kg qurol yaroqqa to'g'ri keladi. Bayraktarning maksimal tezligi soatiga 220 km, yerdagi stansiyadan boshqaruv radiusi 150 km tashkil qiladi. Bir qarashda ushbu ko'rsatkichlar sizga o'ta kamtarona tuyulishi mumkin, ammo turk muhandislari kuch, qudrat va ko'zga tashlanmaslik sifatlari orasidagi oltin o'rtalikni topa oldilar. Mana shu narsa ham Bayraktarga havo mudofaa tizimlaridan qochish, shu bilan birga raqib tomon qurilmalariga raketa bomba zarbalarini berish uchun imkon yaratadi. 2019 yili Turkiya o'lka qurolli kuchlari taktik dron pulemyotiga ega bo'lgan birinchi mamlakatga aylandi. Modelga Zangar degan nom berilgan bo'lib, qistirmalarni yo'q qilish, avtokolonnalarni kuzatib borish hamda mudofaa pozitsiyalarini himoya qilish uchun mo'ljallangan. Bespilotnik og'irligi 25 kg teng. Bu pulemyot o'q-dorilari 5.56 kalibrli 200 ta patron hisobga olingan holatdagi ko'rsatkich. Qurilma 3 kilometrli balandlikka ko'tarila oladi va 10 kilometr radiusda osmonni qo'riqlaydi. Himoyani ta'minlaydi yoki aksincha raqibga hujum qiladi. Uchar pulemyotning noodatiy jihati o't ochishning hayratlanarli darajadagi aniqligi hisoblanadi. Sinov jarayonlari davomida qurilma 15 santimetrlik nishonni 200 metr masofadan osonlikcha mo'ljalga olgan. Tez orada qurilma mualliflari nishonga olish masofasini 400 metrgacha yetkazishni va'da qilmoqdilar. Bu holatda Zangar dronlari o't ochuvchi qurollarga muammosiz chap bera oladi. Qizig'i shundaki, qurol ishlab chiqaruvchi tan olingan mamlakatlar AQSh hamda Rossiyada yuqori aniqlikdagi uchar pulemyotlar endigina ishlab chiqarilmoqda. Turkiya esa uni armiya tasarrufiga berib ham bo'ldi. Va nihoyat, hech bir kuchli derjava perspektiv qurollarsiz o'z maqsadiga erisha olmaydi. Yangi Usmoniylar imperiyasi ushbu talabga mos ravishda harakat qilmoqda. Shu sababli ham Anqara noodatiy qurollar yaratish ishlarini boshlab yubordi. Bu o'rinda elektromagnit qurollari, jumladan Resotron haqida gap bormoqda. Bundan yarim yil avval Turkiyada Sahi 209 blok 2 deya nom olgan Resotron sinovdan o'tkazildi. Turkiya Resotroni 35 mm kalibr va quvvati 10 megajoulli kuchlanish qurilmasiga ega. Resotron og'irligi 1 kg snaryad otadi va u 50 kilometrlik masofaga qarab uchadi. Boshqa analogik tizimlarda bo'lgani kabi snaryadlar jangovar qism bilan jihozlanmaydi. Nishonni mo'ljalga olish ulkan kinetik energiya hisobiga amalga oshiriladi. Turkiya nashrlarining xabar berishlaricha Resotronning sinov jarayonlari muvaffaqiyatli kechgan va uni yanada takomillashtirish reja qilingan. Yaqin kunlarga qadar Gauss toplari faqatgina 3 mamlakat Amerika, Rossiya va Xitoy tomonidan ishlab chiqarilar edi. Kim bilsin, balki ushbu kelajak qurolini yaratish ishlari Turkiyani harbiy derjavalarning oliy ligasiga kiritish yo'lidagi yakuniy qadam bo'lar. Do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Balki O'zbekiston ham Buyuk Temur davlatini qayta tiklashni kelajak rejasiga aylantirishi kerakdir. Fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Yana ko'rishguncha, xayr.